Biz bugun globallashuv davrida yashayapmiz. Internetga bo'lgan ehtiyoj kun sayin ortib bormoqda. Yaratilayotgan so'nggi texnika va texnologiyalar inson aqlini shoshirib qo'yayotgandek. Hayotimizga yengillik beruvchi yangiliklardan hayratga tushib, uning imkoniyatlarini sinab ko'rishga oshiqayapmiz. Bu qiziqishlarimiz ortidan bilim orttiryapmiz, tajriba almashyapmiz. O'zimizdagi iqtidorni namoyish etyapmiz. Misol keltirganlarimiz internet tarmog'ining inson uchun foydali jihatlari, albatta. Biroq tanganing ikkinchi tomoni ham bor-da. Afsuski, internet ayrim manfur kimsalar uchun qurol vazifasini bajarmoqda. Ular turli yo'llar bilan insonlarni o'z qarmoqlariga hech qanday qiyinchiliksiz ilintirmoqda. Internetni yaxshi va yomon tomonlari bor, albatta. Internet bizga hozir juda ham ishlarimizni osonlashtiryapti. Dokumentlarimizni uydan chiqmasdan turib yoki ko'plab qator navbatlar turmasdan turib olishga yordam beryapti. Bu albatta internetning plus tomonlaridan biri hisoblanadi. Lekin xalqimizda bir maqol borki, internet bu o'rgimchak to'ri. Biz internetni hamma tomonlarini ham, ya'ni hamma qirralarini ham bilmaymiz. Ya'ni o'sha sohani yaxshi mutaxassis bo'lmaganligimiz uchun bundan ba'zi yomon maqsadlarda foydalanadigan odamlar o'z maqsadi yo'lida oddiy aholini jabrlanuvchi sifatida tushirib qo'ymoqdalar. Bunga misol qilib olishimiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarimiz, Telegramlarga har xil xabarlar kelishi mumkin. 100 ming so'm yutib oling yoki mana shunaqa miqdorda pul yutib oling degan har xil mishmishlar tarqalib yuradi. Manzilni bossak, bizaga qanaqadir boshqacha oynalarga chiqib kelaveradi. Biz uni to'xtamasdan bosaveramiz, lekin bizaga hech qanaqadir ular tomonidan va'da qilingan mablag' tushib kelmaydi. Oson yo'l bilan mo'may daromadga ega bo'lish taklifini berayotgan shunday internet quruvchilari ham borki, ular insonga nafaqat moddiy zarar keltiradi, hatto hayotini barbod qiluvchi ko'plab mudhish oqibatlarga ham olib keladi. Pul chiqib, ko'plab pul yutib olyapti, lekin kundazidan kimlardir bankrot bo'lyapti-da. Yo, o'ynamagan. Bilamiz, lekin yaxshi narsa emas. Yo. Ekspertmi? Ha. Men unchalik o'ynamayman u bilan. Har doim emas. Bo'shib qolgan paytlarim yoki qiziqqan paytlarim kiraman. Yo'q. Ha, qiziqmayman-da. Yo. O'zim ham xohlamayman, videolarim qo'yishmaydi. O'yinlar umuman umrimda o'ynab ko'rmaganman. Yo, o'ynamayman. Noqonun o'yinda bu? Yo'q. Yaxshi narsa emas u. Oqibatlar haqida eshitganmi xolos? Ha, eshitganman. O'zimda uzoqroq tanishlarimda ham bo'lgan bu voqealar shu. Je javobgarlikgacha bo'lgan. Yomon yo'lga boshladi-da. Bitta bola bor, eshitganman. Adin ekspertga 90 million pul tikkan. 90 million pul tikib, keyin yutqazib qo'ygan. Yutqazib qo'yib, o'zini osib qo'ygan. PUBG o'ynayotgan bolalarni ko'raman. Qo'lida faqat PUBG perchatka, bu narsa umuman qiziqmayman. Katta pul tikadi, zararlida odamga. Biz yutqazib qo'ysa, nima, bu 50 kerak, tavakkal o'yinda. Tanishlarimdan bitta ikkitasi misol uchun mashinani yutqizgan, yoki bo'lmasa bir xillar bor, uyini yo'qotgan. Afsuski, bugun oqibati qanday yakun topishini bilmasdan katta daromad olish ilinjida onlayn qimor o'yinlariga rujuv qo'yayotganlar safi ortib bormoqda. Bugungi kunda juda ham ommalashib ketgan bookmakerlik kompaniyalari bor. Bunga misol qilib AzimXBet hammamiz biladigan yoki MossBetni misol qilib olsak bo'ladi. Bularning algoritmi qanaqa ishlaydi? Sizga har xil o'yin stavkalarini taklif qilishadi va sizga mana shuncha miqdorda pul yutib oling deydi yoki siz birinchi o'yinga kirib kelayotganingizda sizga juda katta summada chegirma kuponlarini ajratib beradi. Bu tabiiyki hammaga yoqadi. Misol uchun chegirma kuponlardan foydalansangiz bo'ladi, lekin agar siz ushbu chegirma kupondan foydalanib bir necha qanchadir miqdorda pul yutib olishingiz mumkin. Albatta kirgan zakotingiz kimdir pul yutib olsa, bu yana ham uni o'yinga jalb qiladi. Bu AzimXBetning bir yoki bookmakerlik kompaniyalarining bir algoritmi hisoblanadi. Bu algoritm qanaqa ishlaydi? Inson kirgan zakoti uni jalb qilish maqsadida o'yin birinchi juda ham soddalashtirilib olib boriladi va o'yin kim tomonga, ya'ni o'yin foydalanuvchi tomonida ishlaydi. Stavka miqdori oshib borgandan keyin o'sha odam butunlay o'sha o'yinga kirib ketgandan keyin o'sha algoritm o'z kuchini ko'rsatadi va u bookmakerlik kompaniyalariga ishlay boshlaydi. Keyin siz qanaqadir muammolar paydo bo'ladi, yutqazishni boshlaysiz.
Yoshlar, hatto yoshi katta fuqarolarimiz orasida ham bu kabi o'yinlarga pul tikish tendensiyasi avj olyapti. Bookmakerlar esa o'yinlar dasturlarini shu qadar puxta ishlab chiqqanki, har bosqichda o'yinchini qiziqtirish orqali yanada o'yinga jalb qilish, nihoyasida mag'lub qilish orqali mo'maygina daromad qilishni maqsad qilgan. Achinarlisi, hamyurtlarimiz osongina firibgarlar tuzog'iga ilinib, hayotda o'ziga bir marotaba berilgan qimmatli umrini fojiyali yakunlashyapti. Bu esa ularning o'z vaqtida ham ma'nan ham huquqiy jihatdan yetarli bilim va ko'nikmaga ega bo'lmayotganliklari oqibatida sodir bo'lmoqda. Men studentlik vaqtimdan administrator o'yiniga qiziqib, Telegram orqali shu videolarni ko'rib, keyin qiziqib yurdim. O'qishim tugagandan so'ng bankka ishga kirib, $170,000 bir hafta 10 kunda bankdan денежный перевод operatsiyasi orqali 5000, 6000, 10000 dollarlar rasxat qilib olardimni, plus kartaga pulni kirim qilib, o'sha plus kartadan Adin Expert o'yiniga o'zim profilimga kiritib, o'sha o'yinlarga tikib yurardim. Biroq holva degan bilan og'iz chuchurmadi. Achinarlisi, oramizdagi sodda insonlarning mana shu oddiy haqiqatni anglab yetishlari qiyin bo'lmoqda. Tanlagan yo'li xato ekanini anglaganda esa afsuski kech bo'lgan bo'ladi. To'g'ri, faqat har doim yutqazmaysiz. Yutgan vaqtlaringiz bo'ladi. Misol uchun $10,000 $400 bilan $500 bilan qilgan vaqtlaringiz bo'ladi, lekin baribir yana qiziqib ketib, aytibman-ku, narkotikdan ham yomon narsa bu. O'ziga qayta-qayta jalb qilaveradi. Shu inson borki, qancha yuksaklikka erishsa, shuncha yuksalaman deb, qancha pul topsa, yana shunchalik pul topaman deb qiziqib ketaveradi. O'shaning uchun bu o'yinning oxiri bor. Hozirgi kunda Jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismiga bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sud jarayoni ketmoqda. Mana shu qilgan ishimdan pushaymonman. Yoshlarga va yangi kadrlarga va hozirgi bank sistemasida ishlayotgan xodimlarga ham iltimos, ham talabim, mana shu o'yinga qiziqmangizlar, umuman kirmangizlar, chunki bu o'yinga bir marta kirgan odam qiziqib ketib, o'zingizni nima qilayotganingizni bilmay, esi-hushingizni yo'qotasiz. Shundan iltimos qilib so'rab qolaman bank xodimlariga ham, kelajakda yoshlarga ham mana shu o'yinga umuman o'ynamasliklaringizni so'rab qolaman. Shuncha vaqtdan beri oilamdan, farzandlarimdan uzoqda, bitta to'rt devor orasida, hattoki osmonni ko'rish ham qiyin bo'lib, qiynalib yotibmiz. O'shaning uchun yana bir marta qaytarib aytaman, iltimos qilib so'rab qolaman yoshlardan ham, mana shuni o'ynamangizlar. Bugun shu mazmundagi hodisalar ommaviy axborot vositalarida tez-tez ko'rinish beryapti. Tavakkalchilikka asoslangan bu kasofat o'yinga aralashib qolish oqibatida qanchadan-qancha oilalarning buzilib ketayotganligi haqidagi xabarlar esa kishini dahshatga soladi. 21-asrda axborot xuruji bilan kirib kelgan ushbu baloga sanoqli tashkilotlargina kurash olib borishi nechog'lik muammoga barham beradi. Muammoki ortida jamiyatning ajralmas bo'lagi sanalgan oilalar tinchligi, xotirjam degi insonlar hayoti va yoshlar kelajagi turibdi. Bilim olish, o'z vaqtini foydali mashg'ulotlarga sarflash, halol mehnat orqali rizq topish o'rniga oson va harom pul topishga bo'lgan kuchli xohishning yoshlar orasida ortib borayotganining o'zi aslida jamiyat uchun ulkan fojia emasmi? Qo'lni qo'lga berish vaqti keldi. Bu illatga qarshi barchamiz birgalikda yechim izlaydik. Tevarak atrofimizda sodir bo'layotgan voqealarga befarq bo'lmaylik. Farzandlarimiz qanday mashg'ulotlar bilan shug'ullanayotgani diqqatimiz markazida bo'lsin. Zero, noxush voqealar hech bir oila baxtiga soya solmasin.